Assalomu alaykum. Skywell elektromobili sotiladi. 2021-yil yangi avtomobil, ya'ni avtosalondan sotiladi, rasmiy dilleridan. Narxi 43 ming dollar aytilyapti. Bu bitta zaryadka bilan 400 kilometr masofani bosadi. Agar siz 220 voltga zaryadka qo'yadigan bo'lsangiz, 9 soatda zaryadi to'ladi yoki tez zaryadlash, ya'ni 3 fazalik tokka zaryadga qo'yiladigan bo'lsa 45 daqiqa yoki 1 soatga yaqin zaryadi 100% bo'ladi. Old balonlari tortadi. Bu avtomobilga kafolat ham mavjud ekan. 5 yillik batareykasiga garantiya beriladi. Motoriga 3 yil va kontrollerga 2 yil garantiyasi bor. Shu avtosalon tomonidan murojaat uchun telefon raqami 99 kod bilan 877 94 83.